oktagonida judayam ko'p unutilmas nokautlar bo'lgan. Va bu sport ko'pchilikni yuragini egallashiga bu highlightlar juda ham muhim rolni o'ynagan. Do'stlar, bugun sizlar bilan UFC tarixidagi top 10 ta unutilmas nokautlar haqida gaplashamiz. Kanalga obuna bo'lishni, like va kommentariya qoldirishni unutmang. Bu kanal rivoji uchun juda katta yordam beradi. Sizlar bilan Represent MMA, biz boshladik. Represent MMA. Onuncu o'rinda Alistair Overeem va Francis Ngannou o'rtasida bo'lgan to'qnashuvdagi nokaut. Ushbu jang hali to'liq boshlanib bo'lmasidan o'z nihoyasiga yetgan. Buning sababi Francis Ngannou ijrosidagi mana bu dahshatli zarbalar bo'lgan. To'qqizinchi o'rinda Travis Brown hamda Stephen Struve o'rtasidagi jangda bo'lgan bu nokautni so'z bilan ifodalash juda ham qiyin. Travis Brown Superman punch zarbasini qanaq qilib ishlatganiga ahamiyat bering. 8-chi o'rinda Kevin Lee hamda Gregor Gillespie o'rtasidagi jangda bo'lgan nokaut. Ushbu jang Gregor Gillespie uchun tramplin vazifasida bo'lishi kerak edi. Bu yerda Kevin Lee'ga hech kim ko'p imkoniyat bermagan edi, lekin u boshqacha fikrda edi va uning ijrosidagi nokautga o'zingiz baho bering. 7-chi o'rinda Michael Bisping o'zining qo'rqinchli tushlarida eslaydigan nokaut. UFC 204 raqamli turnirida Dan Henderson Michael Bispingni juda ham qo'rqinchli nokautga uchratgan. Buni o'zingiz tomosha qiling. 6-chi o'rinda Alex Pereira va Israel Adesanya'ning juda ham uzoq tarixi bor. Ular 4 marotaba bir-biriga qarshi jangga chiqishgan va bu o'rinni ularning oxirgi jangidagi nokaut egalladi. Israel Adesanya ijrosidagi shedevrni o'zingiz tomosha qiling. 5-chi o'rinda. Ushbu o'rinda esa Justin Gaethje va James Wick o'rtasida bo'lgan jangdagi nokaut egalladi. Jangdan oldin James Wick juda ham ko'p ortiqcha gaplarni gapirib, jang vaqtida astral olamga yo'l oldi. To'rtinchi o'rinda Kamaru Usman hamda Leon Edwards o'rtasidagi ikkinchi jangda hech kim Leon Edwardsga imkoniyat bermagandi. Va jang vaqtida ham Kamaru Usman katta ustunlik bilan g'alaba qozonayotgan edi. Lekin so'nggi daqiqalarda Edwardsning bu zarbasi hammani hayratga soldi. 9-oya top 3-talikka ham yetib keldik va bu ro'yxatni bizga Tony Ferguson va Michael Chandler ochib berishadi. Bu jangda biz 1-chi raundda eski Tony Fergusonni ko'rganday bo'lganmiz va u yaxshi formada edi. Lekin 2-chi raundda Chandlerning mana bu zarbasi hammasiga nuqta qo'ydi. Ikkinchi o'rinda Matt Brown va Diego Sanchez. Ushbu jangchilar hech qachon muxlislarni zeriktirib qo'yishmagan va ikkalasining to'qnashuvidan juda ko'p narsalar kutilgan va jang mana bunday nokaut bilan tugagan. He's gonna look for that elbow. He's out. Referee steps in. Matt the Immortal Brown. Exactly what he was looking for.
Va nihoyat, bugungi reytingimizni birinchi o'rniga ham yetib keldik. Yair Rodriges va koreyski zombi o'rtasidagi jang. Ushbu jang juda ham shiddatli bo'lgan va ikkala jangchi ham osonlikcha imkoniyatni qo'ldan berishga qarshi bo'lishgan. Va 5-chi raundning oxirgi daqiqalarida Yair Rodriges jang taqdiriga nuqta qo'ygan.